Qizlar maqtanishmasu, bugun men jon bilan toqqa ketyapman, lekin sizlarga jonni ko'rsata olmayman, chunki rashk qilaman. Voy, odamlarga ham hayronsan, maqtanishmasu deb har bironi tushunmadim. Maqtanishmasu, qizlar mana jonim Turkiyada mana shunaqa podarka olib keldilar. Sizlar ham eringlar shunaqami? Mani jonim har kun har xil hadyalar podarka qiladi. O'zi ko'rsatmoqchi emas edi, maqtanmoqchi emas edi. Podarka olib keldilar. Voy, Sizlar ham eringlar. endi buni sochib chiqishdi, uydagi sochuvmi? Oy, kim bu? Endi bilamiz kimligini. Maqtanishmasu, men jonim bilan shoppingga O ketyapman. maqtanchi. Jonimga tegib ketding-ku. Maqtanaverib hadeb. Maqtansang o'zing ering bilan maqtangin. Biron eri bilan maqtanasanmi? Sizlar nima bekin olis? Kichkina bo'lsangiz ham mayli ekan. O'ting bu yoqqa. Bundan yo'q qo'yganni qaranglar buni. Rolingiz o'tmaydi menga, yechangizki. Ketdi uyga. Omanga qarasan. Yana erim oldi ko'radigan bo'lsam seni Instagramga ham kirmini yoqib qo'yaman. Oyog'ingni ham sindiraman. Yo'qol. Sizlarni ham joningizga tegib ketdimi? Shunaqa biron yeri bilan maqtanadiganlar.